paytda qo'shiqlarda eshityapsizlarmi? Qancha bachkana bo'lsa shuncha mashhur bo'lib ketyapti. E'tibor beryapsizlarmi? Hozirgi ashulachilar ma'no bilan urushib qolgan. Shoir bilan yuz ko'rmas bo'lib ketgan. O'ziga o'zi yozib olyapti. Ma'no yo'q-da, nimaga kitob o'qimayapti-da? Hech kim kitob o'qimayapti. Navoiyni tanimas ekan bittasi. Ashulachi Navoiyni tanimaydimi? Telefon qilishibdi. Hazrat Mir Alisher Navoiy bobomizni tug'ilgan kunlari, tavallud topgan kunlari bo'lyapti. Ikkita ashula aytib keting debdi. Shoirlar, olimlar yig'ilgan debdi. Desa u ham borib mikrofonda assalomu alaykum, Alisher akamiz tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz. Alisher aka tug'ilgan kun muborak bo'lsin. Bolalar rohatini ko'ring. Keyin bilan qo'shiq qaring. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Keyin nega bolam olmayman? Hazrat Navoiyni tanib. Hazrat Navoiy uylanmaganlar. Guli u tasavvurdagi qahramon. Nima uchun uylanmaganlar Hazrat Navoiy bobomiz? Chunki Allohga bo'lgan muhabbatini, ishqini bandasi bilan bo'lishkisi kelmaganlar. Shunaqangi ulug' inson bo'lganlar bobomiz.